Mana shu Qoraqamish mani yoshligim, bolaligim o'tgan mahalla. Mana shu yerda man yugurib, yelib, urilib, turtilib katta bo'lganman. Tushimga ham kirmagan ekan. Именно Dilimusni filiali Qoraqamish, Farg'ona Korzinkani ikkinchi etajida ochiladi deb, o'rtoqlar. Hozir man Qoraqamishdagi mahalladoshlarim uchun, o'zimni opa singillarim uchun bitta chiroyli filialimizni обзор qilib beraman. Videoga like bosib, Qoraqamishli opa singillarimiz mani qo'llab-quvvatlab borasizlar. O'zimni mahalladoshlarimga jinsi pidjaklarni bor yo'g'i 89 mingdan qilib beraman. Bu yog'iga endi ozgina tanish bilishchilik qilaman. 99 mingdan xohlasanglar однотонный, xohlasanglar toshli баллоновый nimchalarni olib ketsanglar bo'ladi. 125 mingdan jinsi shimlarni har xil variantlarini ham Qoraqamishdagi filialimizdan aksiyada olib ketsanglar bo'ladi. Nafaqat butun Qoraqamishi, balki butun Olmazor tumanini o'z bag'riga sig'dira oladigan judayam katta assortimentga ega bo'lgan bahaybat magazinlarimizdan bittasi Qoraqamishdagi filialimiz hamma hammanglarni kutib qoladi. Aksiyalarimiz, yangi-yangi to'ldirilgan tovarlarimiz bilan sizlarni xursand qilishda davom etamiz. Do'konimiz ertalabki 9 dan kechki 23:00 gacha sizlarni xizmatinglarda. Men pastda profil отметка qilib qoldiraman. Qoraqamishdagi opa singillarimiz barcha kiyimlarni обзор ni shu profildan bemalol ko'rsanglar bo'ladi.